Xudoyberdi To'xtaboyev. Quyonlar saltanati. Sarguzasht roman. Sharq nashriyot matba aktsiyadorlik kompaniyasi bosh tahririyati. Toshkent 2010. Aziz bolajonlar. Ushbu roman siz asarlarini sevib mutolaa qiladigan hurmatli adibimiz Xudoyberdi To'xtaboyevning Barkamol avlod yiliga atalgan o'ziga xos tuhfasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Mazkur roman qahramonlari ham siz kabi tirishqoq, mehnatsevar, odobli va aqlli, gohida esa aksincha biroz yalqov, sho'x, qaysar va mahmadona. Asar qahramonlarining ajoyib va g'aroyib sarguzashtlari sizlarni aslo zeriktirmaydi degan umiddamiz. Kitob kichik va o'rta yoshdagi maktab o'quvchilariga mo'ljallangan. Kitobni muallifning o'zlari, hurmatli yozuvchimiz Xudoyberdi To'xtaboyev o'qidilar. Bu qishloqning asl nomi Xon keldimi, Qo'rg'onchami, hech kim aniq bilmaydi. Katta ko'chaning 10 tomonidagilar Xon ko'ldi deyishadi. Xonlar yashagan, bilib qo'yinglar deyishadi. Chap tomonidagilar Qo'rg'oncha deyishadi. Qo'rg'onchada xonlarning navkarlari, navkarboshilar yashagan deb maqtanishadi. Bahsni o'zlariga qoldiraylikda, maqsadga o'tib qo'ya qolaylik. Qishloqchada bor yo'g'i 400 ga oila yashaydi. Bu oilalar o'zaro bir-birlari bilan shunaqa axil, bir-birlariga shunaqa muhabbatliki, ta'rifiga so'z topolmaysiz. Lekin odamlar har xil. Birovi angishvonidek kichkina, pak-pakana, birovi baqaterakdek novcha, daroz. Birovi oshqovoqni butun yutgandek baqaloq, qorindor, birovi bir umr to'yib ovqat yemagandek oriq, qotmagina. Oho, bu xilvat qishloqda kimlar yashamaydi deysiz? Polbin ammalar u nomdor muallimalar. O'rischa gapiradigan chollar u velosiped minadigan kampirlar. Bugun bog'chaga bormayman deb yerga dumalab yig'laydigan qizaloqlar u yerga ursang osmonga sakraydigan sho'x shaddod o'g'il bolalar. Qo'li yengil shifokorlar u yashirincha kuf sub soladigan buvilar. Ilg'or fermerlar u dehqonchiligi yaxshi bo'lmasa ming'irlab yuradigan dehqonlar. Bugun 5 baho olmasa maktabdan yig'lab keladigan a'lochi qizlar u maktabga bormay pana joyga berkinib olib to'p tepadigan abjir bolalar. Meva sotib boyib ketgan mirishkorlar u turshagini sotolmay qurtga yedirib qo'ygan bevalar. Kerakyos shopyorlar u mayli qolganini keyin aytarmiz. Xullas, tog' yon bag'riga joylashgan barhavo bu sulim qishloqda ana shunday ajoyib odamlar u ana shunday ajoyib bolalar yashaydi. Hammasi haqida hikoya aytib bera olmayman. Shulardan bir ikkitasinigina qahramon qilib olaman. Xullas, ana shunday ajoyib qishloqda, qishloqning qoq markazida hozir aytganimdek ajoyib bolalar u ajoyib qizlar o'qiydigan ajoyib bir maktab ham bor. Maktab direktori Aziz Zibdomlarning aytishicha, dunyodagi eng ozoda, eng tartibli, eng intizomli maktab mana shu bo'ladi. Maktab hovlisida ustun o'rniga qo'yilgan, yog'ochlari qiyshayib ketgan, bolalar osilaverganidan silliqlanib qolgan, barcha hujjatlarda turnik deb ataladigan bir moslama ham bor. Mana shu ta'rifiga so'z topa olmayotganim maydonda hozir shu daqiqalarda Aziz domla bolalarga nimanidir tushuntiryapti.
Ushbu qissamga qahramon qilib tanlamoqchi bo'lganim Egam berdi, Karim berdi, yoxo ba'zan ularni Egam qul, Karim qul ham deyishadi. Ana shu suhbatga diqqat bilan quloq solishyapti, negadir qo'rqibroq ham turishibdi. Demak, aziz o'quvchilar, tumanimiz markazida sizlarga o'xshagan yoshlarning, demoqchimanki, yosh fermerlarning, yosh tadbirkorlarning savdo yarmarkasi davom etayapti. Afsuski, biz ishtirok eta olmayapmiz. Ko'rgazmaga qo'yishga tuzukroq narsamiz yo'q. Bizning yuqori sinfda o'qiydigan ba'zi bir o'quvchilarimiz darsdan qochib, soy bo'yiga borib olib, qorong'i tushguncha to'p tepib, tuflisini yirtishdan boshqasini bilishmaydi. Ayrim qizlarimiz bo'lsa, qora zaxchaday chag'ir-chug'ur qilib gaplashishadi-yu, dars vaqtini qiqirlab kulish bilan o'tkazishadi. Ana shuning uchun ham biz tumandagi ko'rgazmaga hech narsa qo'ya olmayapmiz. Hozir 20 ta o'quvchining ro'yxatini o'qiyman. Bular yarmarkaga borib, biror narsa o'rganib kelishsin. Xo'sh, bolalar, men nima deyotgan edim? Biror narsa o'rganib kelishimiz kerak ekan, javob qaytardi bir o'quvchi. Keyin biz ham maktabimizda yangi-yangi yo'nalishlar tashkil qilishimiz kerak. Xo'sh, nima deyapman men? Yangi-yangi yo'nalishlar tashkil qilishimiz kerak ekan. Azizib domla qatorlar oldidan o'ta turib, sen deb qator orasidan ro'yxatdagi o'quvchilarni ajratib ola boshladi. Egamberdining oldida to'xtab, "Sen nega turibsan bu yerda?" deb so'radi. "Ustoz, men ham bormoqchiman, jon ustoz," dedi Egamberdi tortinibroq. "Sen maktabdan haydalgansan-ku." "Ustoz, men shartli haydalganman. Yo'qlamada ismim o'chirilgani yo'q. Kuzda qilgan bezoriliging butun maktabni sharmanda qilganing kammidi? Yana yarmarkaga borib, yuzimizni yerga qaratib kelmoqchimisan?" "Jon ustoz, bora qolay. Chiq qatordan deyapman. Bitta quyonni deb butun sinfni sharmanda qilgansan. O'g'irlab olgansanmi, so'rab olgansanmi? Melisa bizni rosa garang qilgan. Chiq qatordan." "Gap tamom. Darsdan qochib mening derazamga tosh otgan bittasi senmiding?" boshqa bir o'quvchiga yuzlandi direktor. "Sen Karim berdi bo'lasanmi?" "Ustoz, men Egamberdini qutqaraman deb derazani qattiq tortganimda oynasi o'shanda singan. Ataylab tosh otganim yo'q, jon ustoz." "Sen ham maktabdan haydalgansan." "Men 3 oyga haydalganman, shartli haydalganman ustoz." "Chiq deyapman. Sen ikkovingning yomon qilmishing butun qishloqqa doston bo'lgan. Hamidova." "Labbay ustoz. Siz sinf rahbari sifatida bu intizomsiz bolalarni nega ro'yxatga kiritdingiz?" "Jazo muddatini o'tab bo'ldi deb qolishgan ustoz." o'zini oqlamoqchi bo'ldi Hamidova opoy. "Aslida o'z direktorining buyrug'iga e'tibor bermaydigan sizga o'xshagan tartib buzarlarga chora ko'rishim kerak edi. Chiqing qatordan. Siz ham markazga bormaysiz. Xo'sh, o'quvchilar nima deyotgan edim? Yarmarkaga borish haqida gapirayotdingiz. Xo'p, yaxshi." so'zda davom etdi direktor. "Boruvchilarga tekin avtobus tashkil qilib qo'yganman. Borib, maktabimizning obro'sini ko'tarib kelasizlar." Aziz domla o'zining qayta-qayta ta'kidlashicha, mana shu maktabda 50 yildan buyon ishlarkan. Ish boshlagan paytida bor yo'g'i ikkitagina pastak-pastak uy bo'lgan ekan xalos. Hozirgi 22 xonalik maktab binosini yugurib kelib o'zi qurdirgan ekan. Sinf xonalaridagi o'quv ashyolarini ham goh tuman,
goh viloyat, goh poytaxt rahbarlariga uchrashib, o'zi olib kelgan ekan. Hozir ishlab turgan muallimlardan 18 tasi shu maktabni, shu ustozning tarbiyasida bitirgan ekan. Aziz Domla o'zining ana shu e'tiqodlariga ko'ra hamma unga quloq solishi, gap qaytarmasligi, aytganini bajarishi shart. Aytganini qilmaganlarni bir bahona topib ishidan bo'shatib qo'ya qoladi. Hamidova qatordan chiqdi-yu, lekin sinib xonasiga qaytmadi. Biroz o'ylanib turdi-da. Ustoz, shu ikki o'quvchini ham ro'yxatga kiriting. Ikkovlari ham tadbirkor bo'lamiz deb harakat qilib yurishibdi. Deya yumshoqqina ohangda iltimos qildi muallima. Sizni sinfga kirib keting dedim-ku. Ustoz, yon ustoz, gap qaytarganingiz uchun hayfsan e'lon qilaman sizga. Yana gap qaytarsangiz, maktabdan butunlay haydayman. Xo'sh, bolalar, nima deyotgan edim? Savdo yarmarkasidan biror narsa o'rganib kelasizlar, deyotdingiz. Qani, mashinaga chiqinglar. Lekin maktabimizga gap tegadigan ish qila ko'rmanglar. Gap tegizmaymiz. Ko'p narsa o'rganib kelamiz. Mazza qilamiz. Muzqaymoq yeymiz, deyishib, o'quvchilar bir-birini itarishib, avtobusga chiqa boshladilar. Qatordan chiqarilgan Egamberdi bilan Karimberdilar mayusgina tikilib qoldilar. O'quvchilar biri savdo yarmarkasiga bormagani uchun xafa bo'lib, boshqasi boruvchilar ro'yxatiga kiritilmagani uchun dili og'rib, odatdagidek to'polon qilishib, qizlarning sochidan tortishib, qiqirlashib kulishib sinf xonasiga kirib bordilar. Sinfda shovqin anchagacha bosilmadi. Bir bolaning otasi kecha yarmarkaga borgan ekan, yarmarka yoqmagan emish. Boshqa bolaning otasi yarmarkadan zotdor qo'y sotib olib kelgan emish. Bormaganim yaxshi bo'ldi. Soy bo'yiga borib, endi rosa futbol tepamiz, deyotganlar ham bor. Fatima, Zuhra degan bir-biridan hech ajratib bo'lmaydigan, ajratib bo'lmagani uchun ham onalar har biriga bir-biriga hech o'xshamaydigan kiyim kiydirib qo'yadigan qizaloqlar bor edi. O'sha qizlar muallimlarini uyaltirib qo'ygani uchun Egamberdi bilan Karimberdini ko'pchilik o'rtasida yana bir marta izza qilgani uchun Azizib Domladan xafa bo'lganliklari haqida bahslasha boshladilar. Uf, shu direktordan qachon qutular ekanmiz, deyapti bittasi. Astaroq, eshitib qolsa maktabdan haydashadi, deyapti boshqasi. Direktorimiz quloq cho'zish bo'yicha dunyo rekordini o'rnatganlar, deyapti uchinchisi. Sinfda o'quvchilar shovqini anchagacha bosilmadi. Birov boks haqida, boshqasi Angliyadagi futbol chempionati haqida oshib-toshib gapira boshladi. Egam, rostdan ham sen o'shanda quyon o'g'irlaganmiding? Deb so'radi Shokir. U yo'q joydan gap qo'zg'aydigan, gap qo'zg'ash orqali birovning o'rtog'ini boshqa biriga urushtirib qo'yadigan ajoyib bir odatlari bor edi. Goho uni Shokir chaqimchi ham deyishardi. Mana shu bola hozir uyalibgina o'tirgan Egamberdining g'ashiga tekis kelib qoldi. Shokir, senga hamma gapni aytgan edim. Nega tag'in g'ulam bilan o'rtamizdagi janjalni qo'zg'ayapsan, deb iltimos qildi Egamberdi. Shokir yana bo'sh kelmadi. O'g'irlagansan o'shanda, rostini aytaver, bekorga seni milisa olib ketgani yo'q-ku. Jim bo'l, deyapman Shokir. Egamberdi sekin o'rnidan tura boshladi. Shokir yana avjiga chiqdi. Keyin baribir direktorning xonasiga tosh otgansan-ku, derazani sindirgansan-ku. Jim bo'l, deyapman.
Şunday deyip İgamberdi asta Shokirga yaqinlashib kela boshladi. Aziz Domlanın haligi harakati uning alamini oshirgan edi. Shokir chaqimchining bu gapi dard ustiga chiqqon bo'ldi. Xo'rlangandek sezib o'zini bosolmay qoldi. Jim bo'l deyapman. Bo'lmasa hozir boshingni yoraman. Qo'lini musht qilib qattiq gapirdi İgamberdi. Sen a meni ya qibla mahallaning bolasini ya. Shu so'zdan keyin Shokir chaqimchi ikki qo'lini boshiga qo'yib, kaftlarini bamisol quyonchaning quloqiga o'xshatib yozib, turgan joyida quyonga o'xshab sakray boshladi. Quyonim, quyonim, nega erta turasan? Quyonim, quyonim, nega egamga kun bermaysan? İgamberdi haqida qishloqda, maktabda har xil gaplar ko'p tarqalgan. Ashaddiy quyonboz bu o'smir haqida yolg'on yashiq gaplar ham ko'p. İgamberdining onasi İgamberdiga qo'shib quyon ham tuqqan emish. To'g'ri, İgamberdining quyonga bo'lgan ishqibozligi 2-sinf sinfdaligidayoq boshlangan. O'shanda dalada o'yxona ichida quyon bolalagan edi. İgamberdi buni ko'rib qolib, quyonning 4ta bolasini uylariga olib kelib boqa boshlagan. Bir yilgacha ancha ko'paytirgan ham edi. Keyinchalik o'g'ay onasi Shakarxon aya, uy ishlariga qaramay qo'yding, sigiringni boqmay qo'yding deb xafa bo'lgan. Quyonlaringni yo'qotmasang, kun bermayman degan. İgamberdi uxlab yotganida quyonlarini dalaga haydab yubargan. Agar yana quyonga berilib ketsang, seni yetimxonaga oborib tashlayman deb qo'rqitgan. Shu paytda qalbi istirobga, alamga to'lib turgan paytida Shokirning masxara qilib ustidan kulishi unga yana alam qildi. Juda-juda alam qildi. Yugurib kelib chaqimchining ustiga tashlandi. Shokirning qulog'i ostiga shunday bir musht kelib tushdiki, zarba ham shunday kuchli ediki, Shokir gandiraklab borib yiqildi. O'zini tezgina o'nglab oldi-yu, egamning yoqasidan ushladi. Xunuk manzara boshlandi. Sinfdagi o'g'il-qizlar ikki tarafga bo'linib ketishdi. Soy mahalla bir tomonga, qibla mahalla bir tomonga. Ur, tur o'rningdan. Bo'sh kelma, qo'rqsang mana men borman degan pastu baland ovozlar avjiga chiqib boryapti. Qiz bolalar, voy, ajrasanglarchi deyishyapti. Sportivni musobaqa ketyapti, jim turinglar. Soy keldi, bo'sh kelma degan gaplar tinmay aytilyapti. Xon keldi qishlog'ida hech qanday tartibga bo'ysunmaydigan, hech qanday qonunga rioya qilmaydigan mushlashish, eshak mindi, bog' ustiga bog', 12 soat to'xtamay to'p tepish, dashtga ho, anavi tog' yonbag'ridagi kenglikka chiqib olib, velosipedining qosqoni singuncha poyga uyushtirish singari yovvoyi o'yinlar avjiga chiqqan. Qiziq, bugun jon chiqarga mushlashadilar-u, ertaga yarashib opoq-chopo bo'l ketishaveradi. Qo'ng'iroq chalindi. Salobatli geografiya muallimi salmoqli qadam tashlab asta kirib kela boshladi. O'tir hammang joy-joyinga degan qattiq buyruq ham bo'ldi. Muallimning ovozi ham kuchli edi. Hamma o'rniga o'tirdi. Hech narsa bo'lmagandek sinf xonasi jimjit bo'lib qoldi. Dars boshlandi. Sibir o'rmonlari haqida suhbat ketyapti. Tayga degani hindcha so'z bo'lib, sovuq o'lka degani ekan. U yoqlarda faqat igna bargli daraxtlar o'sar ekan. Igna barglilar sovuqqa chidamli bo'lar ekan. İgamberdi bilan Karimberdi bu gaplarni yo eshitishyapti, yo eshitishmayapti. Qanday bo'lsa ham savdo yarmarkasiga borishimiz kerak edi-da deb shivirlaydi İgamberdi. Essizgina, zotli quyonlar ham savdo ko'rgazmasiga
koyulishi mümkün. Deb ortağıdan hem pastroq ovozda shibirlaydi Karim berdi. U yerga hayvonlarning ming xil zotlarini qo'yishgan emish. Yo darsdan qochamizmi? Ikkilanibroq deydi Egamqul. Baribir endi bizni avtobusga chiqarishmaydi. Men ham avtobusga chiqayli deyotganim yo'q, o'rtoq. Egam, sen biror narsa o'ylab topgin. O'ylab topdim. Yaxshi qochamiz. Yo'q, qochsak direktor yana battar koyidi. Qornimiz og'rib qoldi, desakchi. Esing joyidami? Ikkita qornim bir vaqtda og'rimaydi-ku. Har xil vaj bahonalarni o'ylab topishyapti. Lekin hech biri ma'qul bo'lmayapti. Har qalay bahonalar topishga, og'ir sharoitdan qutulib chiqib ketishga Karim berdidan Egam berdi ustaroq edi. Uning kallasi to'la aql deb yuradi Karim berdi. Kel, ikkovimiz yo'rtdagi mushlashgan bo'lamiz deb shivirladi Egamqul. Nega mushlashamiz? Nega? Mushlashsak ikkovimizni ham birdan darsdan chiqarib yuboradi-da. Egam, baribir zo'rsan-da. Bekorga seni akam demaganman-da. Biqiningga bir tushiraymi? Ikkovlari bir nafasda don talashayotgan jo'ja xo'rozdek tikkama-tikka bo'lib urushib ketishdi. Rost mana mushlashish boshlandi. Hammaning ko'zi shularda. Hushyor bolalar, sinchkov qizlar bular shunchaki nomigagina darsdan qochish uchun mushlashayotganlarini sezib turishardi. Opa singil Fatima bilan Zuhra mushlashayotganlarga mehrli bo'lganidanmi achinib, yaxshimas, yaxshimas deya uf tortib qo'yishardi. Muallim mushlashayotganlarga yaqinlashib, "Bas qillaring" deb yer tepindi. Yo'q, bas qilmadilar. Muallimning asabi chidamadi. "Ko'tar papkangni ikkoving ham." Geografiya muallimi stolni shunday qattiq mushladiki, stol chayqalib ketgandek, xuddi chang ko'tarilgandek bo'ldi. Bir qo'li bilan Egam berdini, ikkinchi qo'li bilan Karim berdini yoqasidan ushlab tashqariga chiqarib tashladi. "Zo'r bo'ldi, o'rtoq," dedi Karim berdi. "Zo'rmanda, Karim, buni bilib qo'y." Ko'kragini baland ko'tarib dedi Egam berdi. Endi jimgina ketaversa ham bo'lardi. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas ekandi. Hamma o'smirlarga o'xshab, bular ham maqtanishni, maqtanganda ham oshirib, toshirib maqtanishni yaxshi ko'rishardi. Muallimni aldab chiqqanlari bu aslida yomon. Bilsalaring, ota-onalaringa faxri yorliq beraman, dedi direktorimiz deyman. Lekin o'rtoq, zo'rsan-da. O'zing tag'in siz uni motori o't olib, g'izillab yurib ketadi deb o'ylamang. Yo'q, ham qorovul, ham qishda pechkaga o't yoquvchi, ham hovli supuruvchi, ham singan stol stullarni tuzatib beruvchi, ham biron bolaning ota-onasi kerak bo'lsa borib aytib keluvchi, ham direktorga achchiq-achchiq choy damlabgach huzur qilib xoholab kuldi. Bu bobojonning odati doimiy hazili. Kattaga ham, kichikka ham hazil qilaveradi. Pul olmaydi. Aksincha ko'p holatda qog'ozni konfet berib kulib ham qo'yadi. Bir kuni tuman hokimi kelib, direktor bormi deb so'rabdi. Universal bobo hokimni ko'rmagan ham, tanimas ham ekan. "Aytsam qancha berasan?" deb so'rabdi. "Esingiz joyidami?" sal jahli chiqib so'rabdi hokim. "Esim joyida ekanligini aytsam qancha berasan?" O'sha voqeadan keyin maktab direktori Universal boboning fe'lini, hazilini hokimga tushuntirguncha ancha qiynalgan ekan. Egam berdi bilan Karim berdi Universal bobo uzatgan konfetni olib yo'lga tushishdi. Yo'q, yo'lga tushishdi desak oz, uchib ketishdi desak to'g'riroq bo'ladi. Haligi burgut o'ljasiga tashlanganda qanotlarini ichiga olib, tumshug'ini oldinga cho'zib boradi-ku, xuddi ana shunday uchib boryapti.
goh unisi, goh bunisi oldinga o'tib ketyapti. Yo'ldagi chuqur chanoqlar, katta kichik toshlar o'shag'allar, atrofdagi dovu daraxtlar, osmonda parvoz qilayotgan qushchalargacha. Ey Alloh, shu ikki o'smirning yo'li ravon bo'lsin, omadlari kelsin deb duo qilayotgandi. Savdo yarmarkasi, hey, shunaqangi katta maydonni egallabdi-ki, u boshidan bu boshiga yetguncha odam charchab qoladigan darajada ya. Don bozori, mol bozori, ho, naridagi o'tin bozori, ho, beridagi yoymachilar bozori ko'rgazmaga qo'yilgan narsalarga to'lib ketibdi. Zotdor eskilar u zotdor qo'ylar, qotasdek semirib ketgan, yaqiniga borsangiz suzaman deb pishqirib turgan novvoslar, onasini emaman deb talpinayotgan buzoqchalar bir tomon. Tovuqning o'zidan ishonsangiz 30 xilini qo'yishibdi. Hammasi qaqaqlab, ququqlab turishibdi. Qichqirishga shay turgan dakan xo'rozlar kechagina tuxumini yorib chiqib, onasining qanoti ostiga berqinmoqchi bo'lib turgan momoq-momoq jo'jalarning hisobi yo'q. Voy boy, mevalarning ko'pligini, xilma-xilligini qarang. Xuddi bugun ertalab uzilgandek dirkillab turibdi-ya. Qanday qilib shu kungacha saqlay oldi ekanlar? Uzumning o'zidan 60 xili bor ekan. Yana tag'in har birining yoniga taxtachalar osib, ushbu navni kim yetishtirayotganini ham erinmasdan yozib qo'yishibdi. Yozuvi chiroyli ekan, dedi egam berdi zavq oshib. Pul berib yozdirishgandir-da, fikrini bayon qiladi Karim berdi. Chiroyli yozdirsak, mahsulotimiz xaridori ko'payadi, ko'proq sotiladi deb o'ylashganda, egam, nohaq kishini bilmasang. Ikki o'rtoq erinmasdan aylanishyapti. Avtobusda kelgan o'rtoqlari ko'rinmaydi. Kim biladi, bu keng yarmarkaning qaysi burchagida yurishgan ekan. U narida hujjatli kinolar ko'rsatishyapti. Ehtimol, o'shani berilib tomosha qilishayotgandir. Yoki qana joyga borib olib, mazza qilib muzqaymoq yeyotgan bo'lishlari ham mumkin. Mana bu o'rikning kattaligini qara. Mushtimdek keladi-ya. Yana zavqlana boshlaydi degan berdi. Bizning qishloqda bunaqasi yo'q. Hammasi xashaki. To'g'ri, hadeb gapiraverma, ko'zing tegib qoladi, deydi Karim berdi. Fermerlarning, tadbirkorlarning ishi bular. Karim, biz ham tadbirkor bo'lsak, Xudo xohlasa shularga o'xshash yangiliklar yaratamiz. Direktor Azizovni ham, uchastkovoy Melisani ham qoyil qoldiradigan yangiliklar yaratamiz.